Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Shoko. Nima bu? Qo'rqma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. Qalpoq tashiman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgan. Okay, my friend. Go. I'm ready. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang, kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo. Toplardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim, kerak kidek. Nima? Ana yulduz. Bugun biz darsda zilzilalar haqida gaplashdik. Zilzila tabiatda sodir bo'ladigan eng xavfli hodisalardan biri ekan. Zilzila yuzaga kelganda iqtisodiy zarar va insonlar halokati bo'yicha tabiiy ofatlarning ichidan birinchi o'rinda ekan. Xo'sh, zilzila qanday hosil bo'ladi? Yer posti anchagina yupqa. Yupqaligiga qaraganda u juda qattiq. Uning masofasi quruqlikda 75-85 km. Okean ostida esa 5-10 kilometrga teng. Yer posti yoki undan keyingi qatlamning yuqori qismida to'satdan siljishlar va o'pirilishlar bo'ladi. Buning oqibatida sodir bo'ladigan tebranishlar zilzila deyiladi. Bobur, salom qani? Salom. Tinchlikmi? Nimaga kayfiyating yo'q? Darslar yaxshimi? Tohir bilan darsda tortishib qoldik. Keyin ustozimiz keyingi darsga ikkalamizga mustaqil o'rganib kelish uchun vazifa berdilar. Xo'sh, batafsilroq aytib berchi. Nima bo'ldi o'zi? Gap shundaki, bugun biz zilzila haqida dars o'tdik. Ustozimiz zilzilalar qanday hosil bo'lishini tushuntirib berdilar va dars so'ngida zilzila vaqtida inson o'zini qanday tutishi kerak deb so'radilar. Xo'sh, biz hammamiz birin-ketin fikrlarimizni aytdik. Men zilzila to'xtashini pana joyda kutish kerak dedim. Tohir esa qo'rqoqlar pana joyda berkinib oladi. Bunday paytda ichkaridagi odam tezroq tashqariga chiqishi kerak dedi. Biz tortishib ketdik. Keyinchi? Keyin ustozimiz mavzuni yaxshilab o'rganib kelishni buyurdilar. Keyingi dars kim haqligini bilib olamiz dedilar. Bo'ldimi? Shunga siqilib yuribsanmi? Bobur, lekin sen haqsan. Bu nima deganing axir? Men to'g'ri javobni bilmayman. Balki Tohir haqdir. Kel, yaxshisi senga zilzila haqida to'g'ri harakatlanish qoidalarini o'rgataman. Meni diqqat bilan tingla. Zilzila ro'y berganda biz turgan yer beshik kabi tebrangandek bo'ladi. Tebranish bir necha sekund, kuchli bo'lsa bir necha daqiqa davom etishi mumkin. Zilzila boshlanganda eng asosiy qoida vahimaga tushmaslik kerak. Avvalo tinchlanish va baqirmaslik kerak. Agar bino ichida bo'lsang, stol yoki shunga o'xshash qattiqroq narsalarning tagiga kirib ol. Bu bilan tepadan qulashi mumkin bo'lgan narsalardan, ayniqsa devor parchasidan himoyalanasan. Demak, men adashmabman-da? Ha, sen to'g'ri javob bergansan. Yana eshik tagida turib olsang ham bo'ladi. Shvergami? Ha, bu joy binoni boshqa qismlariga qaraganda mustahkamroq bo'ladi. Yanachi, devorning ichki burchaklari ham xavfsiz hisoblanadi. Deraza va chayqoluvchi og'ir buyumlardan uzoqroq turish kerak. Agar tashqarida bo'lsam-chi? Agar tashqarida bo'lsang, binolar, daraxtlar, simyog'ochlar, elektr simlari va suvdan uzoqroq turishga harakat qil. Nega suvdan uzoqroq turishim kerak? Chunki simyog'och suvga qulashi natijasida
suvda elektr tutashi sodir bo'ladi. Unutma, suv o'zidan elektr tokini o'tkazadigan modda hisoblanadi. Mashinada ochiq joylarda bo'lsang, mashina ichidan chiqma. Lekin mashina devor, bino yoki boshqa qulashi mumkin bo'lgan obyektlar yaqinida turgan bo'lsa, tashqariga chiqib mashinaning yonida cho'kkalab tur. Tushunarli. Shunda ichkaridagilar tashqariga chiqishmaydimi? Agar zilzila kuchayib boraversa, bino ichida qachongacha kutish kerak? Birinchi qavatda bo'lsang, tashqariga chiqish uchun 10-15 sekund yetarli bo'ladi. Chiqaversang bo'ladi. Lekin yuqori qavatlarda bo'lsang, chiqib ketishni o'ylama. Aksincha tebranish o'tib ketguncha bino ichidan panoh qidir. Liftdan tushib olsam-chi? Zilzila oqibatida liftning simlarida elektr tutashishi ro'y berib, buzilishi turgan gap. Unda qamalib qolish mumkin. Yaxshisi zinapoyalar yordamida chiqib olish kerak. Zinapoyalar yordamida qo'pol harakatlar qilmasdan boshqalarga ham ko'maklashing. Juda yaxshi. Rosa kerakli ma'lumotlar bo'ldi-da. Yana boshlandi. Tebranish qaytarilgudek bo'lsa hayron bo'lma. Odatda takrorlanishi mumkin. Ayrim holatda qayta tebranishlar ham bino va inshootlarga katta zarar yetkazadi. Rahmat. Hammasini eslab qolishga harakat qilaman. Eslab qolish uchun mashq qilib ko'rish kerak. Albatta, men tayyorman. Axir ertaga yaxshi javob berishim kerak. Unday bo'lsa, xona ichidagi mashqlardan boshlaymiz. Birinchi, stol ostiga kir. Endi eshik tagiga. Juda yaxshi. Endi shkaf va derazalarga yaqinlashmagan holda xonada xavfsiz joy topamiz. Devor ichki burchagi yaqinida. Ha, albatta. Endi bu mashqni ko'p qavatli binolar ichida, mashina ichida va ko'chada ham takrorlashing kerak. Yaxshi, ketdik unday bo'lsa. Lekin men chiqolmayman. Bilasan, o'zi yuradigan yozuv taxtasini ko'rgan odamlarning o'takasi yorilmasin tag'in. Yo'lini topamiz. Men seni ko'tarib olaman. Sen shunchaki gapirmasang bo'ldi. Yo'q, yo'q. Men hazillashdim. Bu mashqlarni o'zing takrorlashing kerak. Hechamda, o'zing aytding. Endi men bilan chiqasan. Hoy bola, shuhlik qilma. Hozir baqirib yuboraman. Hay, qayoqqa qochyapsan? Bu yoqqa kel. Voy, zilzila! Qochib qolish kerak. Yo'q. Stol tagiga berkinamiz. Sen nega qoqqan qoziqdek turibsan? Berkinsang-chi? Axir bu zilzila emas. Shunchaki ko'chadan yuk mashinasi o'tyapti. Yoki og'irligidan uyimizning devorlari qimirlab ketdi xolos. Yo'g'e? Ha.